Assalomu alaykum aziz YouTube foydalanuvchilari. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan bir kichik loyiha haqida gaplashamiz. Bugun bu loyihamizni hisob-kitob ishlarigacha hammasini ko'rsatib beraman, ya'ni asosiy bo'lgan nechta g'isht ketishi va ya'ni poydevoriga qancha beton ketishi, qancha hajmli shularini to'liq gaplashib o'tamiz. Bugungi loyihamiz uy uchun joyi kichik bo'lgan xonadonlarga juda qo'l keladi. Ya'ni 4 ta xonamiz bor. Bitta sanuzeli bilan buni chiroyli qilib joylashtirib chiqqanmiz. Mana qani boshladik. Mana bu tashqaridan ko'rinishi. Bu holatimizda ancha hovlimiz katta bo'lgan. Buni bundan ham kichik bo'lgan hovlilarga joylashtirsak bo'ladi. Bemalol bunda sal qo'shib, sal kattaroq qilib qo'ydim hovlini. Mana orqa tarafimda ham sal ko'proq joy qolgan. Endi o'lchamlarga kelsak, bizda hozirgi shu holatimizda hovlimiz 15 metrga 25 metr. Uyimizning o'zi 11/20 ga 11/20, ya'ni kvadrat shaklda bo'ladi. Bizda 4 ta xona va bitta podval bor, ya'ni podvalimiz ancha keng bo'lgan podval. Mana shu holatda bo'ladi loyihamiz. Endi birma-bir virtualni tarzda ko'rsatib o'taman. Mana bizning loyihamiz, darvozaxonamiz. Endi darvozaxona qayerdan qilish har bir inson o'ziga ham bog'liq, endi xohishiga qarab qiladi. Asosiysi mana uyimizni holati. Sizni birinchi tashqariroq tanishtirib o'taman. Bizda podvalimiz yon tarafdan tushib ketiladi. Mana zinamiz bor va bizda orqa tarafimiz. Eng muhim bo'lgan joylar bu bizning orqa tarafimiz. Eng minimal holatda 1 metr yoki 1.5 metr joy tashlab ketilishi kerak. Ya'ni quyosh tushishi uchun. Bu loyihamizni 13 metrlarga sig'dirsa ham bemalol bo'ladi. Inini mana endi podvalimiz ancha keng, buni tepadan ko'rsataman atdelni holatda. Hozircha xonalarga kiramiz. Mana kuzni tashqaridan ko'rinishi uyimizni. Mana kiramiz. Kirganimizda bizda birinchi o'ng tarafimiz bitta xona va birinchi chap tarafimizdagi mana bu shkafni tanishtiramiz. Bu yer kiyim ilish uchun va poyafsallar uchun mana shkaf bo'ladi. Bunga atdelni devordan joy tashlab ketilgan. Va o'ng tarafimizga o'tsak, o'ng tarafimizdagi xonamiz bu mehmonxona. Ya'ni mana anchagina keng bo'lgan xona va bizning chap tarafimizda mana arkali qilingan bu oshxonamiz. Anchagina keng, bemalol mana bu tarafida ovqatlansa ham bo'ladi, ya'ni ovqatlanish xonasi ham shu joy. Va bizda ikkita spalni va bitta sanuzel. O'ng tarafimizda ham spalni mana. Va chap tarafimizda yana bitta spalni. Va to'g'rida sanuzel xonamiz. Buni o'lchamlariga keyin to'xtalaman videomiz oxirida. Mana azizlar, hozircha xonalarimiz shundan iborat. Endi tashqariga chiqib, birma-bir uchida holatini ko'rsatib o'taman, keyin chizmalariga o'tamiz. Mana hozir birma-bir hamma joyini ko'rsatib o'taman. Bizda hozircha mana bu podval qismimiz. Mana bu holatda ko'rsatib qo'yay mana. Bizda podval faqat mana bu mehmonxona bilan spalnimizning tagi bo'ladi. Uzun splashni podval bo'ladi. Bu omborxona sifatida foydalansak ham bo'ladi. Anchagina foydasi tegadi. Endi bizda mana qavatimiz yuqoridan ko'rinishi. Birinchi qavatimiz o'zi bir qavatli. Endi biz chizmaga o'tsak bo'ladi.
Mana bizni chizmamiz. Bizga asosan mana bu uyni o'zi kerak, bu taraf o'zgaradi, hammada har xil bo'ladi. Agar uyimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, videomiz like bosib qo'yishingizni iltimos qilaman. Mana agar shu loyihamizni qurish niyatingiz bo'lsa, agar kimda kim bu qurmoqchi bo'lsa, mana sizlarga chizmani chiroyli qilib screenshot qilish uchun tayyor qilib beryapman. Mana shu holatda screenshot qilib bemalol foydalanishlaring mumkin. Mana shunday holatda bo'lyapti. Endi birma-bir ko'rsatib o'taman. Mana har bir bizga kerak bo'ladigan eshik, deraza hammasini mana o'zini nomi bilan o'lchamini ko'rsatib ketganman. Misol uchun E1 bu eshik birinchi hisoblanadi. Mana E1 eshigimiz, ya'ni 1.72 2.50 santimetr bo'ladi. 1.70 eni 2.50 balandligi bundan bitta. Va 90'ga 2.5 santimetrlik eşigimizni, E2 eşigimiz mana bundan 4'te hammasini ko'rsatib o'tganman. D1 derazamiz, mana derazalarda ham. Endi birma-bir chizmani sizga aytib o'taman. Mana kirganimizda mehmonxonamiz o'lchamlari 6 metrga 380 hisoblanadi. Buni derazasi mana anchagina keng. Ya'ni bu loyihamiz umuman olganda zamonaviy stilda qurilgan, ya'ni loyihalangan. Ya'ni derazalari anchagina katta hisoblanadi. Ya'ni 2 metr bo'yi, 2 metr eni, 2.10 bo'yi anchagina katta-katta derazali, anchagina chiroy beradi. Endi yana bir narsa, derazalarimiz 40 santimetr balandlikka qilinadi. Ya'ni poydevordan 40 santimetr balandlikka. Juda balandda bo'lmaydi. Bu ham ya'ni zamonaviy usullardan hisoblanadi. Endi yana chizmaga qaytamiz. Va bizda chap o'ng tarafimizdagi mehmonxonani aytdim. Chap tarafimizdagi oshxonamiz ya'ni bu 4 metr bu tarafimiz. Bunda mana bu shkafni o'rnini ketganini 70 santimetr ichkari kirganini hisobiga bu tarafimiz 3.30 metr hisoblanadi bu tarafimiz. Umuman uzunligi 6 metr. Va bizda ikkita spalniyimiz bor. Bittasi bu tarafidagi mana bu 380 ga 4, bunisi 4 ga 4. Va bizda sanuzel xonamiz 2.20 ga 1.80. Ana endi asosiy hisob kitoblarga o'tamiz. Ya'ni bu loyihamiz uchun mana bu faqat uyimiz uchun 22 ming dona g'isht ketadi. Ya'ni qayeriga? Mana bu strukturani ham sizga ko'rsataman. Bizda bu podvali bo'lmagan tarafimizda padushkamiz 60 santimetr eni va bo'yi 40 santimetrga quyiladi va 50 santimetr balandlikda bo'ladi. Bu padushka qismimiz, bu yerdan balanddagi qismimiz va biz 2.70 santimetrli g'isht turamiz. Ya'ni g'isht qismi 2.70 bo'ladi va 30 santimetr sisma pois bilan bizda 3 metrli uy bo'ladi. Endi bizda podvalimiz bor. Podvalimizni ko'p boshqacharoq bo'ladi. Mana misol uchun bunisi xuddi shu holatda 40 60 podvalni tagi va 2 metrli podvalni o'zi beton quyiladi va unga yana 50 santimetr qo'shiladi. Ya'ni 2.5 metrli beton quyiladi podval uchun. Va 2.70 qolganlari bilan bir xil va u yog'i boyaga aytganimdek bir xil bo'ladi. Endi bizda g'ishtimiz faqat shu 2.70 uchun 22 ming dona ketadi. Endi bizda poydevorimiz beton uchun, ya'ni mana bu 50 santimetr bo'yi va 40 santimetr bo'yi 60li padushka va polni mana bu podvalimizga ketadigan betonimizni hajmi 37 metr kub beton ketadi. Va bizda tomimizni yopishimiz uchun mana bu opshi tomimizni
125 metre kvadrat joy oladı tomumuz. Mana shunday holatda bo'ladi. Mana sizlarga azizlar hamma hisob kitob va loyihamizni ko'rsatib o'tdim. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Fikr mulohazalaringizni bemalol kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.